Assalomu alaykum yurtdoshlar, qadrdonlar. Hammalaring yaxshimisizlar? 7 sotidan iborat bo'lgan tiplisamiz bitta, xudo xolisa. Qilib berdik. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahriga. Juda ham chiroyli chiqdi mana. O'rtada latogilari bilan chiroyli holatda qilib berdik. Narxini 7,5 milliondan qilib berdik. Teplisani, ramani o'zini, salafanini tottirishib oladi. Xo'sh, bu joyda oyoqlari 220 bo'ldi. O'rtasini aylanishi 6 metr bo'ldi. Qadrdonlar ko'rishlaringiz mumkin, juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Mana latoglari bilan suv ketishga debganmiz buni. Latoglarni ham chiroyli holatda o'rnatib berdik. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham baquvvat. Svarchi akalarimiz ham 30 yillik tajribaga ega yosh katta akalarimiz qildi. Kantaylarni ko'rsatib qo'yamiz. Kantaylarni ham o'zi boltada ursangiz ham chiqmaydigan qora. Juda ham chiroyli holatda bo'ldi akalar. Jicha opto tushyapti, qanaqa ko'rinyapti. Qanaqa emas, kim shunaqa xizmatlar qilgizmoqchi bo'lsa, marhamat qilib pastga nomerlar qo'yaveramiz. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Xudo xolasa chiroyli holatda teplisalarni qurib bitkizib beramiz. Qilib berdik. 6 metrdan nimamiz tushdi, arkalarimiz tushdi. Qale. Salqinroqdan ko'rsatib beraman. Chiroyli holatda mana bitkizib berdik. Xudo xolasa ertaga salafanchilar tushadi bu yerga. Baquvvatligiga javob beramiz. Xudo xolasa. Mana tarnovlarimiz juda ham chiroyli, baquvvat holatda kattasidan qilib qo'yib berdik. Oyoqlari mana stokalari 220 bo'ldi. Baland holatda. O'rtasini balandligi 420 bo'ldi, qadrdonlar. Hosildorliklari bilan mana 3 qator hosildorlikni baquvvat qilib ishlaydigan stokalarni qo'ydik. Shadalarni ham 3 qator qo'ydik, mana ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa buni tagiga endi atrofiga beton qo'yadi, 30 ga 20 qilib beton qo'yib qo'ysa, baquvvatligi yana ham oshadi. Mana hozirgi holatda qilt aytmaydigan bo'lib bo'ldi. Kantaylarni ko'ringlar, mana svarchilarimizni kantaylarini ko'ringlar. Kantayni mana qilib qo'yadi. O'z ishini ustalari, mutaxassislari qiladi. Bu nimani, teplisani. Kantaylar endi hozir qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Ko'rishlaring mumkin. Juda ham a'lo holatda. Pastga nomer qo'yamiz. Butun respublika bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Akalar, ukalar, teplisalarni qurib bitkizib beramiz. Bir narsalarni aytib o'tay akalar. 1 sotik, 2 sotiklik teplisalar qimmat bo'ladi. Sababiki birinchidan qoplamaydi. Qoplaydi, yaqinroq bo'lsa qoplaydi. Qimmat bo'ladi. 1 sotiklik teplisalarga material ko'p ketadi. Buni o'zi teplisa quradiganlar hammasi biladi. Qancha teplisani sotiga ko'paygan sari arzonroq qilib beramiz. Masalan, 1 sotik, 2 sotikliklarga qimmatroq baho aytamiz. Masalan, mana shuni 7,5 milliondan qildik, 1 sotigini. Agar 1 sotiklik teplisa bo'lsa, 9 million qilamiz. Yo 8 million qilamiz, masofasiga qarab. Shunaqa gaplar. Endi klientlarga 1 sotikni qimmat aytsak, nimaga qimmat aytayapsiz deydi. Chunki 1 sotikni alinaqasi ko'payib ketib qoladi. Xizmatlarimiz butun respublika bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Qirg'izistonlarga ham o'tamiz. Qirg'iziston respublikasiga ham shunaqa teplisalarni juda ham chiroyli qilib qurib beramiz. Teplisaga tushunmagan akalarga dehqonlarni topib, dehqonlarimiz bor. Ularni o'zlarini suhbatlarini birga ko'rishtirib qo'yamiz, suhbatlashishadi. Shunaqa gaplar, juda ham go'zal holatda qurildi mana. O'zim ham akalar xursand bo'lib ketaman. Qayta bir ish qilsam, juda ham chiroyli, mustahkam chiqsa xursand bo'laman, to'g'risi. Shu bilan mana xudo xolasa bitta ukamiz qurdirdi buni. Ukamiz bola chaqasi ham mashinadan foydalanadi, xudo xolasa. Uzoq yillar bizga duo qiladi, ustakalarimizga duo qiladi. Shu yerdan daromad topadi, bola chaqasiga yegizadi, to'y qiladi.
oshganiga haj safarlariga boradi xudo xolasa. Biz yaxshi niyatdamiz, xudo xolasa chiroyli holatda ishlarini qurib bitkizib beramiz. Bundan tashqari tom, naves, konteyner mahsulotidan nimaki ish bo'lsa qilib beramiz. Akalar pastga nomerlar qo'yamiz. Dastavkalari ichida bo'ladi. Barcha konteyner mahsulotlari o'zimizdan bo'ladi. Xudo xolasa teplisalarda juda ham chiroyli holatda qurib beramiz. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.